Shahzod, menga bitta yordaming kerak. Qanaqa yordam? Men bittasini yoqtirib qoldim. Lekin qanaqa aytishni bilmayapman. Menga maslahat ber. Shunchaki oddiy. Sevgi sevishingni ayt. G'alati. Men hech qachon sevgi izhor qilmaganman. Qilolmayman. Menga sevgi sotib berdi. Men senga baho beraman. Balki o'zing boshlab berarsan. Men o'rganib olardim. Agar ko'nglimni ochsam, dosh berishga ishonching komilmi? A? Seni qanchalar qattiq sevishimni bilmaysan. Hattoki qachon sevib qolganimni. Xo'sh, qani, yuraging dukkillab urdimi? Aktyor bo'lsang bo'larkan. Yo'q, aktyorlik menga emas. Ketdikmi?